Yurtimizda narkolaboratoriyalar faoliyatining ko'payib borayotgani jamiyat xavfsizligi va aholi salomatligi uchun jiddiy tahdid hisoblanadi. Ayniqsa ushbu narkolaboratoriya tashkil qiluvchilar va ularning zakladchiklari yoshlar ekanligi insonni chuqur xavotirga soladi. Ana shunday xatarli holatlarga qarshi kurashishda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tezkor va tizimli choralar ko'rilmoqda. Kuni kecha Ichki ishlar vazirligi va uning hududiy bo'linmalari, shuningdek Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda aniqlanishicha, 2007-yilda tug'ilgan qiz va 2003-yilda tug'ilgan talaba yigit ijarada yashaydigan xonadonda narkolaboratoriya tashkil etganligi ma'lum bo'ldi. Necha yoshdasiz? 20. Sizchi? 18. 20-18 yosh. Nima pul topish maqsadida endi shu o'zlaringiz tengdoshlaringiz zafarlashingiz bo'ladimi? Yarashasizmi shu narsa? Xato ish qildik. Ha? Xato ish qildik. Bu ikki shaxs 2025-yil sentyabr oyidan buyon Telegram narkodo'konda kuratorlar topshiriqlariga asosan prekursorlarni tashkil qilish va sintetik giyohvandlik vositalarini tayyorlash bilan shug'ullanib kelgan. Mazkur manzildan 1 kilogramm mefedron sintetik giyohvandlik vositalari hamda narkolaboratoriyada foydalanish uchun zarur bo'lgan asbob va uskunalar daliliy ashyolar tariqasida hujjatlashtirib olindi. Hozir bu mefedron giyohvandlik vositalarini qayerdan olgansizlar? Lokatsiya bo'yicha. Lokatsiya qaysi tomonda? Bu ko'proq bularniki bular borish ekan o'zi. Tezkor tadbir davom ettirilib, qo'lga olingan kimyogar talaba yigitning mobil telefoniga kelgan geolokatsiya bo'yicha yo'nalish tashkil qilinib, Yangi Hayot tumanidagi dala maydonida zakladka usulida ko'mib ketilgan 1 kilogramm sintetik giyohvandlik vositalari aniqlangan. Toshkent shahri hududida davom ettirilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu vositalarni geolokatsiyalarga zakladka usulida tarqatib kelgan 9 nafar zakladchilar giyohvandlik vositalarini olgan vaqtida ushlangan. Ulardan 3 nafari poytaxtning nufuzli oliy ta'lim muassasalari talabalari. Xuddi shunday zakladchik lavozimida ishlab kelgan yana 6 nafar shaxs qo'lga olingan. Ular orasida bu ish bilan oilaviy shug'ullanib kelayotgan fuqarolar ham borligi achinarli holat. Tezkor tadbirlar natijasida mamlakatimizda jami 10 ming dozaga teng bo'lgan 2 kilogramm sintetik giyohvandlik vositalarining tarqalishi oldi olindi. Mazkur holat yuzasidan ushbu jinoiy guruhning a'zolariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bugungi kunda jarayonda bo'lgan milliy dastur bo'yicha endi narko jinoyatlarga qarshi kurashish umummilliy harakatga aylantirilib, jamiyatda bu illatga murosasiz muhit yaratish belgilandi. Mazkur holatga qarshi kurashishda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tezkor va tizimli choralar ko'rilib, respublikamiz hududlari bo'ylab profilaktik ishlar kuchaytirilgan tartibda davom ettirilmoqda.